Rahnavard Zaryob Afg'oniston bo'ylab qolaversa, dunyo fors adabiyotining taniqli va muhim ijodkorlaridan biri edi. U umrining davomida, ayniqsa Afg'onistonda muhim asarlar ijod etdi va fors adabiyotining ravnaqiga katta hissa qo'shdi. U Afg'onistonda katta asarlar yozdi va uning asarlari, romanlari, hikoyalari, dostonlari bugun ham nafaqat Afg'onistonda, balki Afg'oniston tashqarisida ko'p o'qiladi. Ayrim asarlari dunyo tillarida, rus tilida, ingliz tilida va boshqa tillarda tarjima qilingan. Uning o'sha Chorgirdi qalogashtum degan muhim bir romani va shuningdek Gulnori oyina degan romani Afg'onistonda eng ko'p o'qilgan asarlaridan biri hisoblanadi. U umrining oxirigacha ham ijod qilishdan qolmadi va hayotining so'nggi kunlarigacha ham, demak, yozdi va o'qidi va o'z asarlarini xonandalariga taqdim etib bordi. Uning o'limi Afg'oniston, nafaqat Afg'oniston, balki dunyo bo'ylab fors adabiyoti uchun katta bir yo'qotish hisoblanadi. Albatta, uning Afg'onistonda o'sha fors dari adabiyotining ravnaqi uchun, ayniqsa fors tilining ravnaqi uchun qilgan xizmatlari katta. Yana takror aytishim mumkinki, Rahnavard Zaryob Afg'oniston hududida fors adabiyotining eng muhim va eng zabardast yozuvchilaridan biri.